Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Davlatimiz rahbarining 2025-yil 14-martdagi oila va xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 103-son qarori xotin-qizlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ularning iqtisodiy faolligini oshirish va ijtimoiy himoyasini kuchaytirish bo'yicha yangi imkoniyatlar eshigini ochdi. Mazkur qaror bilan joriy yilda xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha 4 ta eng muhim maqsadli ko'rsatkichga erishish bo'yicha katta vazifalar belgilab berildi. Xususan, 2 million nafar xotin-qizlarning bandligini ta'minlash, 250 ming nafar xotin-qizlarni kasb-hunar va tadbirkorlikka o'qitish, 250 ming nafar xotin-qizlarni oliy ta'lim bilan qamrab olish, 50 ming nafar ehtiyojmand xotin-qizlarni sanatoriylarda sog'lomlashtirish hamda ularda tadbirkorlik ko'nikmalarini shakllantirish bo'yicha motivatsion seminarlar tashkil etish belgilangan. Bu borada manfaatdor vazirlik va idoralar bilan birgalikda 2025-yilda xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlashning asosiy maqsadli ko'rsatkichlari hududlar va tarmoqlar kesimida ishlab chiqildi. Mazkur maqsadli ko'rsatkichlarga erishish uchun hamkor tashkilotlar bilan birgalikda qator ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan, xotin-qizlarni oliy ta'lim bilan qamrab olish yo'nalishida joriy yilda 250 ming nafar xotin-qizlarni oliy ta'lim bilan qamrab olish bo'yicha Oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vazirligi bilan birgalikda prognoz ko'rsatkichlar ishlab chiqildi. Maqsadli ko'rsatkichni bajarilishi yuzasidan xotin-qizlarni oliy ta'limga qamrab olish bo'yicha yo'l xaritasi tasdiqlanib, ijroga yo'naltirildi. O'quvchilarni kasb-hunarga yo'naltirish va psixologik pedagogik respublika tashxis markazi, respublikaning barcha umumiy o'rta ta'lim maktablari direktorlari va mahalla xotin-qizlar faollari tomonidan joriy yil aprel oyida 221.017 nafar 11-sinf bitiruvchi qizlar o'rtasida oliy ta'lim muassasalariga jalb etish bo'yicha so'rovnoma o'tkazildi. Ulardan 196.811 nafari oliy ta'lim tizimida o'qishni, 11.031 nafari texnikumlarda o'qish istagini, 5.999 nafari kasbga tayyorlash markazlarida o'qib, tadbirkorlik bilan shug'ullanmoqchi ekanligini, 7.176 nafari ishlash niyati borligini ma'lum qilgan. So'rovnomaga ko'ra qizlarning 102.036 nafari qo'shimcha fan tugaraklariga, 19.949 nafari oilasidagi ijtimoiy masalalarni hal etishga ehtiyoji borligini ma'lum qilgan. Bunga endi ota-ona roziligi, ijtimoiy holatini yaxshilash va hokazo sabablar. 33.526 nafari, ya'ni 15% dan ortig'i boshqa turli masalalar yuzasidan ko'makka muhtojligini, 77.227 nafari oliy ta'lim muassasasiga kirishda ko'makka muhtoj emasligini bildirgan. So'rovnomada ishtirok etgan 221.017 nafar o'quvchi qizlardan 6.778 nafari ayollar daftariga, 4.954 nafari yoshlar daftariga, 1.352 nafari temir daftariga va 5.105 nafari ijtimoiy reyestrga kiritilganligi aniqlandi. Vazirlar Mahkamasining mutaxassisligi bo'yicha kamida 5 yil mehnat stajiga ega bo'lgan xotin-qizlarni davlat oliy ta'lim muassasalariga o'qishga qabul qilish tartibini tasdiqlash haqida 2022-yil 9-iyundagi 322-son qaroriga muvofiq mutaxassisligi bo'yicha kamida 5 yil mehnat staji mavjud, biroq oliy ma'lumotga ega bo'lmagan xotin-qizlar davlat oliy ta'lim muassasalariga alohida qabul parametrlari jami 500 ta kvota doirasida to'lov kontrakt asosida o'qishga qabul qilinadi. Bunda o'qishga qabul qilish Oila va xotin-qizlar qo'mitasi tavsiyanomasi asosida amalga oshiriladi. Tavsiyanoma olish uchun talabgor xotin-qizlar quyidagi mezonlarning barchasiga muvofiq kelishi zarur. Bular o'rta maxsus yoki professional ta'lim bo'yicha mutaxassislikka ega bo'lishi, tavsiyanoma olgunga qadar oliy ta'lim olmaganligi yoki olmayotganligi, o'rta maxsus yoki professional ta'lim mutaxassisligi bo'yicha 5 yillik mehnat stajiga ega bo'lishi, tavsiyanoma olish bilan bog'liq ma'lumotlarni qo'mita veb-sayti hamda ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalar orqali batafsil olishingiz mumkin bo'ladi.
Keyingi masala 250 ming nafar xotin-qizlarni kasb-hunar va tadbirkorlikka o'qitish bo'yicha qo'mita tomonidan Sayxunobod tajribasi, zamonaviy kasblar, hunarmandchilik bo'yicha jami 36 ta yo'nalishda qisqa muddatli o'quv kurslari dasturlari ishlab chiqilib, tegishli vazirliklar bilan kelishildi. Bugungi kungacha hududiy xotin-qizlar tadbirkorlik markazlari tomonidan mart-aprel oylari mobaynida respublika bo'yicha barcha 208 ta tuman shaharlarda 36 ta yo'nalishlar bo'yicha 499 ta guruhlar shakllantirilib, bunda 10.848 nafar xotin-qizlar o'quv kurslariga jalb qilindi. O'quv kursini tamomlagan xotin-qizlarning 3238 nafarining bandligi ta'minlandi. Jumladan 246 nafari lider tadbirkorlar tomonidan, 303 nafari kredit, suvda subsidiya olib faoliyatini yo'lga qo'ygan hamda 2688 nafari o'zini o'zi band qilgan. 722 nafar xotin-qizlar kasanachilik faoliyati bilan shug'ullanib, uy ro'zg'oridan ajralmagan holda qo'shimcha daromad topmoqda. Shuningdek, Xorazm viloyatida 21-26 aprel kunlari Bunyodkor ayollar 2025 xotin-qizlar festivali o'tkazildi. Festival doirasida tashkil etilgan ko'rgazma, yarmarka, davra suhbatlari va boshqa tadbirlarga jami 1000 nafardan ziyod xotin-qizlar qamrab olindi. Sayxunobod tajribasi, zamonaviy kasblar, xizmat ko'rsatish, tadbirkorlik va hunarmandchilik kabi yo'nalishlar bo'yicha jami 504 nafar xotin-qizlarga sohalar bo'yicha biriktirilgan tijorat banklari tomonidan 16 milliard so'mdan ortiq miqdorda kredit mablag'lari ajratildi. Jumladan asalarichilik, parrandachilik va chorvachilik yo'nalishlari bo'yicha tashkil etilgan o'quvlarga 275 nafar xotin-qizlar jalb etilib, tadbir yakunida 200 nafar xotin-qizlarning biznes loyihalari uchun 6 milliard 400 million so'm imtiyozli kredit mablag'lari ajratish bo'yicha shartnomalar imzolandi. Gulchilik, issiqxona va tomorqachilik yo'nalishi bo'yicha tashkil etilgan o'quvlarga esa 39 nafar xotin-qizlar jalb etilib, tadbir yakunida 18 nafar xotin-qizlarning biznes loyihalari uchun 576 million so'm imtiyozli kredit mablag'lari ajratish bo'yicha shartnoma imzolandi. Tikuvchilik, qo'lda gilam to'qish va kashtachilik yo'nalishi bo'yicha tashkil etilgan o'quvlarga 139 nafar xotin-qizlar jalb etildi. Tadbir yakunida 107 nafar xotin-qizlarning biznes loyihalari uchun 3 milliard 424 million so'm imtiyozli kredit mablag'lari ajratish bo'yicha shartnomalar imzolandi. Shuningdek, hunarmandchilik, zamonaviy milliy liboslar tikish, zargarlik yo'nalishlari bo'yicha tashkil etilgan o'quvlar natijasida 18 nafar xotin-qizlarning biznes loyihalari uchun 576 million so'm kredit mablag'lari ajratildi. Oziq-ovqat, pazandachilik yo'nalish bo'yicha tashkil etilgan o'quvlar yakuniga ko'ra 14 nafar xotin-qizlarning biznes loyihalari uchun 448 million so'm imtiyozli kredit mablag'lari ajratilishi bo'yicha shartnomalar imzolandi. IT, xizmat ko'rsatish va boshqa yo'nalishlar bo'yicha tashkil etilgan o'quvlarga jalb etilgan xotin-qizlarning 147 nafariga biznes loyihalari uchun 4 milliard 704 million so'm imtiyozli kredit mablag'larini ajratish bo'yicha shartnomalar imzolandi. Tadbirkorlik sohasida faoliyat yuritayotgan 100 nafar xotin-qizlar tomonidan faoliyat turini yanada kengaytirish borasida ko'rgazmaviy taqdimotlar o'tkazildi. Bundan tashqari, IT Women Xorazm 2025 forumi o'tkazildi. Forumda 200 dan ortiq IT kompaniyalarida ishlayotgan va IT sohasida tahsil olayotgan xotin-qizlar ishtirok etib, o'zlarining 20 dan ziyod innovatsion loyihalarini taqdimot qildi va boshqa ko'plab manfaatli loyihalar amalga oshirilgan ushbu Xorazm tajribasi barcha hududlarda ommalashtiriladi. 15-may Xalqaro oila kuni munosabati bilan ushbu sana mamlakatimizda keng nishonlanadi. Joriy yilda ham ushbu sana munosabati bilan 5-maydan 5-iyunga qadar yurtimizda Farovon oila sari oyligi o'tkazilishi belgilandi. Ushbu oylikni o'tkazish tartibi ishlab chiqildi. Oylikni o'tkazish tartibida oylik doirasida mahallalar, ta'lim muassasalari, tumanlar va shaharlar hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi, viloyatlar va Toshkent shahar darajasida o'tkaziladigan tadbirlar belgilab berilgan. Mazkur oylikda barchangizni faol ishtirok etishga chorlab qolamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.